Айзар, тамаша қилаётганингиз ва тинглаётганингиз Oydin Hayot Life Talk Show'си биз давом этамиз. Ва биз бугун абитуриентларга фойдали бўладиган тавсиялар бериш учун студиямизга яна ўқув маркази раҳбари Хуршид Уроқовни таклиф этганмиз. Чунки ўтган сафар вақтимиз тугаб қолиб, анча саволларимиз қолиб кетган. Шундай эмасми, Охинжон? Демак, уларга изланамиз. Марҳамат. Ассалому алайкум. Хуш келибсиз. Ассалому алайкум. Хуштаги. Хуш келибсиз. Кўрганимиздан хурсанмиз. Хуштаги, айтингчи, мана шу кузатувларингиздан келиб чиқиб айтсангиз, абитуриентларимиз имтиҳонга тайёргарлик кўраётганда қандай хатоликларга йўл қўяди? Avvalambor barcha ko'rsatuv ijodkorlariga rahmat aytmoqchiman. O'tgan safar juda ko'p gaplarim ichimda qolib ketgan edi. Vaqt kamlik qilib boshqa. Bugun sizga imkoniyat. Rahmat shunaqa imkoniyat berganingiz uchun. Endi abituriyentlarimizda darhaqiqat juda ko'p xatoliklar bo'ladi. Ham tayyorlanish jarayonida, ham imtihon oldi tayyorlanish jarayonida, ham uzoq muddat tayyorlanish jarayonida ko'pchiligi mana shu narsani endi tajribadan ko'ramiz. Oxirgi momentlar yaqinlashganda ishtiyoq tushirib yuborishadi, susaytirishadi. Oxirigacha tayyorlanib borishdi, hisobga olishmaydi. Yoki juda ham ko'p yodlashga e'tibor berib qoladi. Masalan, kirish imtihonlari oldidan juda ko'p testlar chiqariladi. DTM markazi tomonidan va hokazo. Mana shu imtihon, mana shu test tushar ekan, bu test tushar ekan deb ko'p yodlashga tushib ketishadi. O'shaning uchun men o'zimni abituriyentlarimga har doim aytamanda, be a thinking being. Not a copying, repeating or memorizing being deyman. Ya'ni o'ylaydigan odam bo'linglar. Yodlaydigan yoki qandaydir kopirovatsiya qiladigan bo'lmanglar. Oxirigacha o'sha aql bilan yondashadigan bo'linglar. Undan ko'ra mavzularni takrorlanglar deyman bolalarga. Asosiy mavzular, barcha testlarda asosida asosiy mavzular yotadi. Faqat testga yopishib uni yodlash kerak emas. Bundan tashqari ba'zilari juda ham too changeable deganman, juda o'zgaruvchan, naivniy bo'ladi. Ya'ni yo'nalishini oxirgi momentda bir oy qolganda o'zgartirib yuboradigan abituriyentlar bor. Masalan, iqtisodiyot yo'nalishiga tayyorlanadi, bir oy qolganda fizikaga o'tib ketadi yoki boshqa. Bu juda ham katta xato deb o'ylayman. Keyin hozirgi nima bizdagi pandemiya sharoitini oladigan bo'lsak, men ko'p narsa ko'p sezyapmiz shu narsani o'zimiz abituriyentlarda. Juda ko'pchilik demotivatsiya bo'lib qolgan, depressiyaga tushib qolgan. Ko'pchiligi o'zini bilimiga ishonmayapti-da, o'zi tashlab yuboryapti o'qishga. Bu narsa xato, mana bitta narsa abituriyentlar, bu yil esda qoldiringlar. Faqat bilimli bo'lgan abituriyent emas, qat'iyatli bo'lgan, optimist bo'lgan, ko'zi yonib turadigan, kelajakka ishonch bilan qaraydigan abituriyentlar o'qishga kiradi. O'ziga ishonch bilan. Ana shu o'ziga ishonchni, o'sha kelajakka umidni rag'batlantirish uchun, ularga motivatsiya berish uchun qanday usullardan foydalanasiz? Endi ingliz tilida zo'r maqol bor. The more I work, the luckier and the more confident I become degan. Ya'ni qancha ko'p tayyorlansam, shuncha ko'p o'zimga ishonchim oshadi, shuncha ko'p omadli bo'laman deganda. Ishlash kerak bo'ldi. Boshqa motivatsiya yo'q, harakat qilish kerak. Juda ham yaxshi. Marhamat, savolingiz. Bir xillar endi aytishadi, qimmat repetitorga borishsa, bu o'qishga kirdi, mana shu repetitor tayyorlansa bu kirar ekan degan tushunchaga ham egada ko'pchilik. O'shdagi nima deb o'ylaysiz? Mana shu fikr qanchalik to'g'ri? Endi juda katta xato deb hisoblayman, chunki to'g'ri, biz o'zimiz ham o'quv markazimiz, o'quv markazida faoliyat yuritamiz. Toshkent shahrida 3 ta manzilda faoliyat yuritamiz va hokazo, lekin bu narsa juda katta xato deb o'ylayman. Masalan, nomi chiqqan yoki keng tarzda reklama qilinadigan o'quv markazlariga odamlar uchib qoladi-da. Bitta narsa oddiy mantiqni esda qoldirish kerak. O'sha nomi chiqqan o'quv markazi juda katta mablag'ni reklamaga sarflashadi. Katta mablag'. Bannerlar, televideniya, efir juda qimmat turadi va hokazoda. Ota-onalar lekin shu narsaga ishonib qolishadi. Narxni ichida o'sha narsa yotibdi-da. Masalan, bir yillik shartnomalar imzolab 20 millionlab to'lov qiladigan ota-onalar bor. Unaqa qilish juda katta xato deb hisoblayman. Chunki narxida reklama yotibdi. Birinchidan, ikkinchidan reklama o'quv markazini sifatini ko'rsatib beradigan, atrazat qiladigan narsa emas. Bu narsani esda qoldirish kerak. Har doim trik misollar orqali o'quv markazlariga murojaat qilish kerak. Reklamasi emas. Masalan, to'g'ri ustoz tanlash kerak. Trik misollarga aslanib. Mana o'qishni bitirgan bola, imini o'qishga kirgan bola va hokazo. Masalan, bizda o'zimizda ham masalan o'quv markazimizga kelganda ko'pchilik o'quvchilar markaz emas, o'qituvchini qidirib keladi. Chunki o'qituvchi narsa qilgan. Kelganida masalan bola bilan hech qachon bir yillik shartnoma qilmaymiz. Bir oylik shartnoma qilamiz. Yangilab boraveramiz. Narx ham unchalik ham qimmat emas. Ataylab qilingan bu narsa kontingenti yaxshi qilish uchun, erkatoy kontingenti yig'ilmasligi uchun. Undan keyin masalan kelgan bola sinov muddati bizda-da, to'g'risini aytsam, bir yilga tilimiz qisiq bo'lib buni olib qolmaymiz-da.
talabga javob bermasa, ketkizib yuboramiz. Demak, bir oy muddat ichida u o'zi his qiladi, biladi. Va o'zini namoyon qilib bilishi ham kerak, shundaymi? Keyin yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman mana. Ota-ona his qilsin. Pulni to'lab qo'ydim, bo'ldi, bo'lib ketadi degan narsani esdan chiqarish yo'q unaqa narsa. Ota-ona uzviy bog'liq jarayonda qatnashish shart. Bundan tashqari yana bitta narsa esda qolsin, abituriyentlik degan narsa 2 yil. 2 yil. 2 yil oldin boshlash kerak. O'qishga qiyinchiliksiz kirmoqchi bo'lsa, 6 oy oldin boshlaydiganlar bor. Unaqa ahmoq bo'lish kerak emas. Juda katta 11 yillik programmani 3ta fan deb yetkazib berishimiz kerak. Ertaroq-ertaroq boshlaysiz kerak. Va shunday Xurshid, yana bir narsa borki, ko'pchilik abituriyentlarimiz shu o'qishga kirib olgandan keyin uyog'ini tashlab qo'yishadi. Albatta, o'qishga kirish yaxshi, lekin oliy o'quv yurti talabasi bo'lgandan keyin o'qishga, izlanishga bo'lgan o'sha ishtiyoq susayib qoladi. O'sha abituriyentlikdagi katta bir maqsadlarni oldiga qo'yganlari ham bir vaqtlar kelib esdan chiqib qoladi. O'sha vaqtlarda. Nima mavzu? Mavzuni ko'tardilaringiz, to'g'risi qiyin juda meni har doim o'ylantirib kelgan mavzu, o'zim talaba bo'lganman, chunki keyinchalik karyeramiz o'sha narsa bilan bog'lanib ketgan, abituriyent tayyorlash bilan. To'g'risini aytaman, bizda aksariyat talabalar umrini 4 yil umrini suvga oqizadi deb hisoblayman. Nimaga? Buning ikkita sababi bor. Birinchidan talabalar o'zi aybdor, ikkinchidan universitetlarimiz aybdor. Nimaga? Ochiqchasiga aytib chiqaman bir boshdan. Birinchidan. Talabalar mana abituriyentlar universitetga kirdim, bo'ldi, men ishim hal bo'ldi, o'z-o'zidan bo'lib ketadi deb o'yladi. Men estafetani universitetga berdim, buyog'ini universitet olib ketadi deb o'yladi. Yo'q, unaqa emas. Hattoki xalqaro vuzlarda ham unaqa emas. Oliy o'quv yurtlarida ham. Chet elda ham o'sha rivojlangan mamlakat o'qishga kirish muvaffaqiyat yo'lidagi birinchi qadam. 100ta qadamning birinchisi. Bu esda qolsin. Masalan, ko'pchilik talabalar mana misol uchun o'qishga kirishi bilan o'zini ustida ishlamaydi-da. Vaqtni suvga prosta oqizib yuboradi. To'xtab qoladi. To'xtab qoladi. Bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak. Bu narsani xalqaro o'zi tushunib yetganda, bilim ikkiga bo'linadi. Knowledge that you know, knowledge that you know where to find. Ya'ni siz biladigan bilim bor. Siz qayerdaligini topa oladigan bilim bor yoki qayerdaligini biladigan bilimingiz bor. Masalan, xalqaro universitetlarda bu narsani davno tushunib yetishgan. Allohga. Bilasizmi nimaga? Chunki ular masalan research analysis degan fanlar o'qitadi birinchi kursdan bolalarga, o'quvchilarga. Ya'ni research qilish yoki research methods degan narsalar o'rgatadi. Ya'ni bolalarda da, mana misol uchun keyinchalik bilimini o'zi mustahkamlab boraverish imkoniyatini yaratadi. Bu narsani aniq tushunish kerak talabalar. Siz 4 yil o'qib o'qishni bitirganingizdagi bilimingiz siz bitirishingizdan 1 yil yoki 2 yil oldin eskirib bo'lgan bo'ladi. Buni esdan chiqarish kerak emas. Muntazam o'zini ustida ishlash kerak. O'zbekistonimizda o'qishni bitirib muvaffaqiyatli bo'ladigan barcha talabalar mana ACCA o'qiydi, xalqaro buxgalteriya, IELTS o'qiydi, yoki IT sohasi bo'lsa PHP o'qiydi. To'g'risi? O'shalar omadli bo'ladi, o'shalar karyerasini yaxshi yuritib ketadi. Lekin boyagi hayotini suvga oqizib yuborganlar, o'qishni bitirgandan keyin o'ziga o'zi savol beradi, men 4 yil nima qilib yurdim deb. Bu narsa ham har doim bo'lgan narsa, buni esdan chiqarish kerak emas. Siz o'sha 4 yil vaqtni tramplin, siz quradigan tramplin sifatida ko'ring. Uni qancha qiyalashtirsangiz, shuncha uzoqqa sakraysiz-da. Uni boyagi lattalashtirsangiz, o'sha latta ahvolda yuraverasiz. Buni esdan chiqarish kerak. Sizlashtirsiz. Endi keyingi muhim masala universitetlardan katta aybi bor. Endi mana misol uchun men universitet bitirganimga ancha yil bo'ldi, lekin barcha sohani bilamiz. Masalan, men mo'jiz buni bu gaplar gapirishga to'g'ri keladigan odam emasman, lekin bu common sense bo'lgan narsalar bor ingliz tilida naivni ko'zga tashlanib turgan narsalar bor. Misol uchun bizning universitetlarimizda foundation year degan narsa yo'q. Ya'ni bola hali sohani tushunmasdan сразу kirib yer resurslaridan foydalanish fakultetiga kirib o'qiydi. Xalqaro praktika unaqa emas. Mana misol uchun Westminsterda o'zini oladigan bo'lsak, unda 4 ta fakultet bor. Law, Economics, Business Administration, oxirgisi BAS, Business Computing yoki. Bola kirib 1 yil 4ta fakultetdan har xil bitta ikkita fan o'qib chiqadi. 1-chi yil fakulteti aniq bo'lmaydi. Oxirida o'zi sohasini tushunib, o'qituvchilardan maslahat olib, 2-chi kursda yo'nalishini aniq qiladi. Mana shu bizning katta problemamiz. Bizda yo'q. Bu narsa endi bundan tashqari keraksiz fanlar juda ko'p. Mana misol uchun Ispaniyada men 1 yil o'qiganman. 2ta semestrda 6ta fan o'qiganmiz. 2ta semestrda. O'zbekistonda 4 yil o'qiganimdan ko'p narsa o'rganganman 2ta semestrda. To'g'risi, bu narsani tan olish kerak. Bizda-chi nima? Bitta semestrda 15ta fan o'qitishadi. 15ta fan. Mana misol uchun 1-kursda kirganimcha esimga chiqmaydi. Valiologiya degan fan o'qiganmiz-da. Salomatlik. Da.
Бізге оқытушы бір семестр тиші үшті, қанақа тиші үшті өргеткен. Мені нафсониятымге теккен бұнарса. Абитуриент сыфатта. Мен 2 ел қиналып оқышке. Талаба сыфатта. Машын сен өрген үшін кірдім бі деген. Біз біттен арса, бұнарсыла айтшымыз керек. Бұл, масалан, талаба ө кіргеннен кейін сессияны 5-ке өпшім керекді. Хама фанды оқиды, иллозы ок. Уж 15-та фанды оқиды. Бұл, 3-4-та спецфан, керайлы фан. Умумен етіп орыс қоп кетті. Бұнарса, біз Советский Союздан қоп кеткен системаны көрі білі тұрып, сақылап үріміз. Мен қазым қыл олмеймін, тұғырысы. Бұл мәйткен система көр. Масалан, олдым, кімлергедір выгідіне бөген, давыр бөген, да мысал үшін, бізді Өзбекистанда ем. Кімгедір бұнарсан фойдасы бөген, сақылап үрішкен. Қоз ұнақамас кі мәні, президентіміз реформатор сықтылар көр. Босыңлар дейді, өзгертіліңлар дейдіптілер, да масалан. Реформа қиын, инновация қиын, өзгертілің деген бөсе, бәрібір пассивіне бұнарса кәтіне шен қылайыз, масалан, қатабы, Бітті университет мысалды, пединс мысалды бұнарсан қысы болады. Қарқыл соқала бар чүнкі үші бұнарсан. Енді айтмақшысыз ке, ұшыдеге, фікіріз болама айтмақшысыз ке, Қар бір соқа өзің юнашыдеге асаси-асаси фалларын өргеніш керек бар. Шында нәтиже қам яқшы болады. Ба, талаба қам кіргенден кеген өзі өші қайсы мұтақасылікке юн алса өшен талаш керек. Unen ki ekonomi espanyolay mundial, Spanish and World Economy. Old stafan üçta İngiliz tilda bo'lgan, üçta ispan tilda bo'lgan. Ispan tilda bo'lgan Business Administration fanimizda. Shunaqa ko'p narsa o'rganganman, professor Ayonis o'qituvchimiz ismida. O'zbekistonga kelyapman, narxozda leksiya bo'layapti. Leksiyani kuzatayapman, o'zbek tilda bo'layapti. Tushunmayapman lekin. Chunki o'sha o'qituvchini o'zi tushunmaydimi deyotgan. Saviyasi yo'q, past juda ham o'qituvchilar. Endi tushunishimiz kerak, o'zgartirish kerak. Aksariyatini emas, ayrimlarini desak to'g'ri bo'ladi. Tushunadim. Ustingizga katta rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Qadrli muxlislar, bizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng davom etamiz, shunday ekan bizdan uzoqlashmang.